Kuzatuvchilari, mehribon ashaddiy obunachilarimiz, azizlar, yana bir bor hammalaringizga assalomu alaykum. Bugun Bobojon Uz kanalini xonadonida, ya'ni sumalak qilyapmiz azizlar. Hozir albatta sumalakni dimlashga qo'yganmiz. Kecha jonli efir orqali sumalakda o'sha shogirdlarim bilan birga jarayonda sizlarga ko'rsatdim. Hozir mana Maftunaxon ham keldi, Sehrli dunyo kanalining admini. Hamda Barchinoy Uz kanalini admini nima edi? Avazbek Uz, Sohib Qur'on hamda bizni yangi mehmonimiz, ya'ni vodiydan, Namangan viloyatidan, qaysi tumandan? Pop tumani. Pop tumanidan yangi Bobojon Uz kanaliga o'sha yangi shogird bo'lib tushyaptilar. Albatta, hozir hammamiz salomlashib sizlar bilan tanishtirib o'taman. Ya'ni bu kişi ham o'sha Namangan viloyatida shu elimizga, xalqimizga naf tegadigan bir blogger bo'lib blogger bo'lishni niyat qilibdi. Albatta shu mehmonimizdan fikrlarini eshitib qolamiz. Bobojon Uz kanali bilan salomlashib, o'zingizni bitta fikringizni aytsangiz, keyin gaplashib ketaman. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bobojon Uz kanalini kuzatuvchilari, hurmatli podpischilar. Mani otim Davronbek va mana Bobojon akam oldilariga kecha keldim va Bobojon Uz komandasiga yangi a'zo bo'lib qo'shildim. Endi hozir to'g'ri hayajondan nima deyishni ham bilmayapman. O'rganib ketaman. Hozir bu kishining kanallarini bu yerga silkasini tashaymiz. Do'stlar, shuncha insonni qo'llab keldilaringiz. Mana hozir qani bu yerdami? Avazbek Uz mana kanallarning silkasini tashayapti. Mana shuni mana shu hozir ko'karib turgan ustidan bitta bosamiz. Albatta Davronbek Uz kanaliga kirib bitta obuna bo'lib qo'yamiz. Xudo xolasa bundan keyin hozir 3 ta video qo'yganlar, bundan keyingi videolarini albatta 10 minutdan kam qo'ymaydi. Qo'lidan kelguncha albatta zo'r videolarni sizlarga taqdim etadi. Bu majburiyat emas, iltimos. Endi biz obunachilarimizdan bizga hurmat bilan mana shu obuna bo'lgan videolarimizni ko'rib kelayotgan aziz obunachilarimizdan iltimos qilyapmiz. Bu lekin majburiyat emas. Albatta o'tib qo'llab-quvvatlasalaringiz, biz elimizga, xalqimizga yanada xizmatlarni qilib boraveramiz. Jamoamiz kengayapti. Hozir bitta inson yo'q. Xudo xohlasa u kishi bilan ham ko'rishamiz. Ya'ni Hafiza Uz kanalining admini eng katta yoshli opamiz, eng kichigi Barchinoy bo'ladi. Hamda 3 ta qiz bu yerda 3 ta yigit bo'lyapti. Men bilan 4 ta. Xullas, jamoamizda 7 kishi bizlar. Do'stlar, albatta befarq bo'lmaymiz. Davronbek Uz kanaliga o'tib, bittadan agar obuna bo'lib qo'ysak, shu obuna bo'lganlaringiz uchun hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin deb duo qilamiz. Albatta videolarni kuzatamiz. Namanganda qanaqa videolarni chiqarmoqchisiz? Mana shu yerda turaversin, ikkalamizga meshitlab beradi. Namanganda endi siz yo'nalishingizga ketamizda, odamlarga yordam berib, ehson yo'nalishida. Ehson yo'nalishida. Avval siz o'sha Instagram yo Telegram orqali ham shu yordamlar ko'rsatib kelgansiz a? Ha, ora-orada ko'rsatib kelganman. Lekin pastdan emas. Ha, ehsonlarni o'z vaqtida olib borgansiz. Ha. Chunki siz haqingizda menga ma'lumot kelib tushgan, ma'lumotlarga binoan aytayapman. Chunki dadangiz ham o'sha buvilaringiz ham hajga borib kelgan insonlar, ko'p o'sha qiynalgan oilalarga yordam berib kelishadi. Shularni men endi hali xalqimiz endi bilishadi. Hozirki bugungi kunda dadangiz ham musofirchilikda ishlayaptilar. Xullas do'stlar, Davronbek Uz kanaliga kiraylikda bitta qo'llab-quvvatlaylik. Albatta o'zlari haqida zo'r videolar sizlarga chiqarib borishaveradi. Endi Sohib Qur'on akamizdan eshitamiz. Eng baquvvat inson. Kurashchi. Rahmat, aytganingiz kelsin. Avvalambor assalomu alaykum. Bobojon Uz kanalining ashaddiy qattiq muxlislari. Tanjonlaringiz omonmi, sog' salomat yuribsizlarmi? Mana xudo xolasa jamoamiz yana bittaga kengayapti. Hafiz opam bilan birgalikda 7 kishi bo'ldik jami. Bobojon Uz komandasi xudo xolasa yana bittaga ko'paydi. Mana shu elimizga, xalqimizga chiroyli-chiroyli videolar qilishga harakat qilamiz, yordam berib. Xudo xolasa nima deymiz ustoz, mana shu videolarda hammasini birgalikda o'sha nima deydi? Ihson yo'nalishini yanada kengaytirib, har bitta
viloyatdan bittadan bo'lsa, bu bizlar taraf bizlarga ham plus bo'ladi. Murojaat qiladigan insonlarga ham plus bo'ladi. Qiynalmaydi, ha. Endi hammaning o'zini viloyatida bo'lsa, nur ustiga alo nur deydimi? O'shanaqada. Do'stlar, shu yerimda aytib o'tmoqchiman, ya'ni Sohib Qur'on kanali. Avval Sohibjon o'zi edi-da, endi adashib qolaman. Bugungi kunda Sohib Qur'on bo'lgan. Endi chunki kurashni ko'pkarlarni ko'p o'sha videolar lavhalarini YouTube tarmoqlariga qo'yib yuboradi o'zlarining kanalida. Endi men aytmoqchi bo'lganim, Buxorodan bor, Andijondan bor, Namangandan bor, Qashqadaryodan bor, Samarqanddan bor, Farg'onadan bor. Xullas do'stlar, biz hozir mana shu davrada o'tirganimizda juda xursandmiz. Bir davrada bir oila bo'lib, nima deydi? Mazza qilyapmiz. Shuning uchun bitta video qilaylik. Obunachilarimiz ham bizni qo'llaydigan insonlar bor. Yaxshi ko'rib, sevib kuzatib borayotgan opa-singillarimiz, onajonlarimiz bor. Ko'pchilik bizga telefon qilib aytishadi. Agar men Farg'onaga bora olmasam, Hafiza opa bor. Andijonga bora olmasam, nima deydi? Maqtula bor, Sehrli dunyo kanali. Namanganda mana yangi shogirdimiz chiqdi. Buxorodan mana butun hamma joyda she'ri ashulasi bilan bosib ketdi. So'zni ham berib o'tamiz. Endi Qashqadaryodan bor. Endi bizlar hozir kelishib oldik. Endi o'zimizni gaplarini sizlar bilan baham ko'rmoqchimiz. Ya'ni Qozonda bez o'qib qo'ying. Qozonda ikki kalla qaynamas ekan. Endi shu maqol bor-da, endi shunaqa. Naql deydim, maqol deydim. Maqol deydi. Ha, endi shuning uchun bitta insonga bo'ysinishimiz kerak. O'sha bo'ysinib turib, hamma o'zini yo'nalishda ketaversin. Hech kimga hech qanaqa majburiyat berilmaydi. Mana jonli efir orqali o'zimizdan chiqqan fikr, bularga hozir hamma insonga o'zini fikrini aytish huquqiga ega. Sohib Qur'on kanali albatta kurash bilan o'sha ko'pkari yoki boshqa yo'nalishlar bo'lsa ham ketaveradi. Bu insonni o'sha diniy tomonlama buvlari, o'zlariga tegishli insonlar o'sha saxovat yo'lda bo'lganligi uchun bu inson saxovat yo'lda ketmoqchi. Bu Qashqadaryolik aka ko'rinyapsizmi? Sal yaqinroq keling-da. Ko'rinib yaxshi ko'rinyapsiz. Yaxshi ko'rinyapsizmi? Yaqinroq turing. Bu insonni endi ko'proq urushaman. Boshida men pichi erkalatgan edim. Rahmat sizlarga kanallarni Avazbek Uz kanalini qo'llab-quvvatlabsizlar. Hozir mana 5000 soatga o'tib ketdi. Ya'ni biz 4000 soatgacha, 1000 ta obunachigacha poddeshka qilamiz devdik. Bundan keyin ham poddeshka qilamiz. Endi o'zini yo'liga qo'yib beramiz devdik. Hozir mana 5000 soatdan ziyod ishlagan. Endi albatta Amerikaga kod jo'natsa bo'ladi. Keyin ishlab turib halol mehnat qilsa bo'ladi. Jonli efirga ulangan. Endi bu insonni o'sha Qashqadaryoda qiynalgan qaysi yo'nalishda ketmoqchisiz? Siz ham ehson yo'nalish, yordam qilsa. Hamma nimalarni sizga olib borib, sizni o'rganganlarimda keyin mana shu yerda obunachilarni oldida o'zingizni fikringizni aytib o'ting. Avvalo assalomu alaykum Bobojon o'z kanalini kuzatuvchilari. Bugun ustozning xonadoniga kecha keldik. Bugun yangi mehmon, yangi blogger. Yangi hamkasbimiz tashrif buyurgan. Kanalimda xudo xolasa men tashlab o'tyapman sirkasini. Kirib obuna bo'lib qo'ysalar juda xursand bo'lardim. Iltimosim shundan iborat. O'tingizlar, yaxshi kanal, yaxshi blogger, yaxshi inson. Xudo xolasa ishonchlaringiz oqlaydi. Bu kishini albatta qo'llab-quvvatlaymiz. Ming bor uzr gapingizni bo'lganim uchun. Siz haqingizda savol tushyapti. Siz elimiz, xalqimizni oldida avval ham va'da bergansiz. Hozir ham bitta va'da bering. Xudo xolasa qo'llab turinglar, ishonchlaringizni oqlab, issiqda issiq, sovuqda sovuq demasdan, kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan xizmatlaringizda bo'lib, sizga manzur bo'ladigan videolar taqdim etib, qo'yib boraman, ko'rib ishimni baholab o'tasizlar. Rahmat. Xullas, bundan keyin xatochiliklarga yo'l qo'ymaysiz. Yo'q, xudo xolasa. 10 minutdan kam video qo'ymaysiz. Yo'q, siz o'rgatganda o'zingiz borib, videolarda ishtirok etasiz. Ishtirok etdim. Iltimos qilgan insonlarni avval orqasini surishtirib, keyin videolarni qo'yasiz, ha? Tushunib, ustoz. Albatta, men yaxshi ko'rganligim uchun o'zimni ukam deb video lavhalarda ham aytib o'tganman. Chunki shu insonga mehrim tushgan. Albatta, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Endi yana sizga gap qaytamiz. Endi bizlar ko'pchilikda Bobojon Uz kanalini kenja shogirdlaridan biri, endi kenja do'y deylik.
Rahmat, rahmat, ustoz, rahmat. Ustozni kiyinchalarini bilish har kimga ham nasib qilmaydi azizlar. Bu biz uchun sharaf. Yo'q. Yo'q. Yo'q, kiyincha bir 26 yoshdalar. Yaxshi, shogirdlar bo'yicha kiyinchasidan. Azizlar, do'stlar bo'yicha kiyinchasi Davron akamga. Obunachilarga qo'yamiz. Obunachilar aytishadi, hozir kiyinchasi. Yoshiga qaramang. Davronbekmi? Shogirdlar bo'yicha yoshiga qaramang. Shogirdsiz ham kichkina shumi? Azizlar. Hafiza xolamiz. Blogerlar davrasi azizlar. Avvalambor assalomu alaykum. Barchinoy uz kanalining adminkasi Barchinoy bugun siz bilan jonli efirda ko'rishib turibmiz azizlar. Nima desam bo'ladi? Sirrazi bitta sheridan aytib bering. Bitta sher bo'lsa ham mayli. Mayli, hozir bir hozir sher o'qiymanda ustoz. Yo'q, buni berga olamiz. Obunachilarimiz haqiqiy jivoyini eshitadi. Yo'q. Ha. Doira ustoz men chaqirdim. Doira ustoz bor-ku. Kenja toy Davronbek-ku deyapti. Bo'ldi, Davronbek kenja toy. Yo'q, ey. Madina opa. Madina opa hamisha sizni paddeshay qilib kelgan. Mana sizni tasavvur deyapti hattoki. Bo'ldi. Azizlar, balkim men haqiqatan xatochilikka yo'l qo'ygandirman. Balkim kimdir ko'ngliga qaragandirman. Bizlarni ichimizda eng qizg'onchi inson Kenjaman. Maftuna. Kenjaman. Qo'shingizga qarsak chalsin. Davron aka kenjamiz. Bo'ldi. Davron aka kenjamiz. Bo'ldi. Bo'ldimi? Endi shu uchun kanallarga o'tamiz. Kanallarning bitta silkasini tashlab yuboring. Madina opa tashlab turibdi mana. Bu Madina opaga ayting silkalarini tashlab tursin. Albatta, Davron shunday bosib turib bitta obuna bo'lib chiqib ketaylik. Davron aka keyin keldi-ku bobojon deyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Yo, endi qizlarni ichida aytmoqchi edim. Kattasi Hafiza opam, kichkinasi Barchinoy demoqchi edim. Do'stlar bo'yicha dedingiz o'zingiz. Endi do'stlar, bilasizlar, shu egizaklar urushib turadi. Men hammasiga birdayman. Men bitta aybimni aytib olay efir oldida, chunki ertaga ommaviy axborot vakillarini albatta g'ibati bo'lib turadi. Men o'sha keyingi nimada bo'lmasin deb yaqinda Avazbekni urushdim. O'sha Maftunani urushib turdim. Sababi kelajakda bir yomon yo'lga yo yomon videolar qo'ymasin yoki xalqni oldida yuzi yorug' bo'lsin degan maqsadda albatta bir ikki urushib turgan joylarim bor, to'g'rimi? Chunki Avazbek tushundida ustoz kechiring, men boshqa bu narsani qaytarmayman dedi. Shu so'zdan juda faxrlandim. Albatta sizdan bitta she'r eshitamizda, keyin janjal davom ettiramiz. She'rmi yo qo'shiqmi? Qo'shiq. Qo'l ko'taramiz. She'rmi, qo'shiqmi, qaysi birilar? Qo'shiq, qo'shiq, qo'shiq. Qo'shiq. She'r, she'r, she'r bo'lsin. Qo'shiq ovoz edi, she'rdek, she'rdek. Egizagim she'rdek. She'rdesiz. Egizagim menga so'z bermayapsiz. Qo'rqsa bo'ldi. Endi qarayapsiz. Nimaga menga so'z bermayapsiz? Hammangim tanishtirib so'z berdingiz. Hozir bitta bu kishi bilan tanishtiramizda, keyin qo'shiqni aytamiz. Endi qizg'onchimiz bor-da bu yerda. Endi so'zni bermang kichkimga, qarab turing. Davay, boshladik. Men ham she'rga kirib olaman-da. Mayli, mayli, biz o'qib beraveramiz. O'qib beraman. Kutib turamiz. Men o'qib bermayman, men yerdan aytaman. Mayli, qo'shiq ayting siz. Ustoz, baribir egizagim mandan ko'ra kuyadigan, mandan eng alam qiladi. Kelinglar, biz xalqni oldida sinab ko'ramiz, xalqni oldida sinab ko'ramiz. Bir joyda unday bo'ladi, bir joyda bunday bo'ladi. Hammamiz bitta insonga quloq solamizmi yo'qmi? Ha dedik. Xalqni oldida. Ha dedik. Ustoz, qarang, men sizga aytdim. Men sizga aytdim. Xo'p, men gapirib olayda. Agar mana shu qo'l tashlaganda men han desam, ha, yo'q desam, yo'q desalaringiz, men ustoz bo'laman. Agar siz bitta gapirib olay. Ustozni so'zini ikki qilmaylik-da. Siz nima degansiz? Hozir men nima desam bo'ysunasizlarmi? Bo'ysunamiz. Bizni xonadonda o'tiribmizmi? Shunday. Doim birga bo'lamizmi? Birga bo'lamiz. Quloq solasizlarmi? So'zini ikki qilmaysizlarmi? Yo'q, yo'q. To'xta deganda to'xtaymizmi? To'xtaymiz. Men unga berdim, bunga berdim deganda qizg'onish bo'ladimi oradan? Yo'q, yo'q, yo'q. Ustoz, aytaman. Yana endi ustoz gapiradi, sizlar xo'p deysizlar, ketdigana. Gapimni aytib olay. Ayting. Nimaga dedim men yangi kelganimda meni shogird kenja toy demagansiz desam, endi bu qiz kenja deganman dedi. Bu qizni kenja dedingiz. Yangisi kelsa yangisi kenja bo'ladi dedingiz. Ha. Gapingiz bo'yicha endi Davron aka kenjasi. Baxtunaxon.
Yok kanka koyup yuburayım. Kence şu kişi büsünler. Yok. Şagirdim. Endi hozir qol tashlandi. To'xta deganda to'xtari xafa bo'lari yo'q. Maftunaxon bitta salomlashib o'tsin. Men hozir yana qisqacha xabar aytaman. Qizlar orasidan Hafiza opam kattasi, eng kichigi siz. O'rtada yuruvchisi Maftunaxon. Yigitlardan keyin o'sha kanalga kirib kelganlardan eng kenjasi Davronbek. Ustoz bitta gap aytaymi? Yo'q, bo'ldi. Aytmay. Bo'ldi endi ustoz aytmay yo'q. Bitta aytay. Maftunaxonga buyruq berilgan. Maftunaxonda bitta ajoyib she'r deyishdamiz. Keyin esa keyin boshqasiga. Obnachilarni ham fikrini eshitaylik. Davay. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Azizlar, nima deydi? Biz hozir dildan suhbat qilyapmiz. Bu yerda ustoz Madina opam so'zlariga ko'zim tushib qoldi. Omadlar tilabdi Madina opam. Keyin Sarvonoz opam, rahmat sizlarga. Kattakon qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Baribir biz bir jamoamiz. Mikrofon talashmanglar debdi mana bu yerda. Maftunaxon, chaqqon-chaqqon gapiring. Bali she'rim aytib beray. Qanaqa she'r o'qib beray? Siz Yulduz Usmonovadan bitta qo'l ko'tardik. Ana. Bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Balaga daryo. Boshlayman. O'zi she'r aytursin deyishyapti. Ayting, ayting. Yo'limda g'unchalar ochilgunicha, qalbimda baxt nuri sochilgunicha, tashvishu alamlar yechilgunicha, otam bilan onam qarimay tursin. Ishlarim o'ylanib ketguncha qadar, bo'ylarim samoga yetguncha qadar, mehnatim omadni tutguncha qadar, otam bilan onam qarimay tursin. Shuncha dard qayg'uni ko'rmagani yetar, ko'rgani yetar. Ko'nglida armonni o'rgani yetar, quvonchli kunlarim kelganda shu dam otam bilan onam qarimay tursin. Ey Xudo, so'rayman sendan qo'l ochib, tunlari duoga nurli yo'l ochib, poyinga ming zaru durlarni sochib, otam bilan onam qarimay tursin. Orzular ro'yobin topgunimcha men, qaro tunni etakda yopgunimcha men. Shiddatli ot kabi chopgunimcha men. Otam bilan onam qarimay tursin. Umrlar o'tmoqda ajinlar solib. Qo'ymagin quvvatu kuchlarni olib, Xudoyim so'rayman sendan yolvorib, otam bilan onam qarimay tursin. Bolam deb bir on bilmagan tinim. Har lahza quvonchda o'tkazib kunim. Allohga meni bir yaxshi o'tinchim, otam bilan onam qarimay tursin. Mehnatlari ro'yob bo'lmoqda bugun, yo'llarim omadga to'lmoqda bugun, duosi sabab baxt kulmoqda bugun, otam bilan onam qarimay tursin. Tunlar duo qilar boshimni silab, yo'llarim omadga tunlar duo qilar boshimni silab. Bu davru davron ham shu duo sabab, shu kabi kunlarim kelganda yo'qlab, otam bilan onam qarimay tursin. Umri o'tib borar, shoshib yetsa jim. Bo'g'zimga tiqilgan so'zlarim g'ijim, quvvatga to'lganda bu bilak kuchim, otam bilan onam qarimay tursin. Duosi bugun shaxt qo'shdi shahdimga, vafodor qildilar dilda axtimga, bu foniy dunyoda mening baxtimga, otam bilan onam qarimay tursin. Tugadi. Yana bir bor assalomu alaykum yangi kirganlarga. Do'stlar, bugun biz Bobojon Uz kanalini xonadonida, ya'ni bizni xonadonda, albatta Bobojon Uz kanalini shogirdlari desam faxrlanib ketyapman, aytishga xijolat bo'lyapmiz. Chunki bizni davrimizda o'sha ustoz deb aytilmagan, ustozni men bilmaganman. Faqat o'zim blogger bo'lganligimda o'zim shogird tushib ustoz degan
nimani bilganman. Bugungi kunda o'sha yoshlar ham o'sha ustoz deb aytishadi, lekin bizni davrimizda ma'lum deb aytishardi yo domilo deb aytishardi, ikkita so'z bilan. Bugun zamonaviy so'z bilan ustoz deb hamma ustozi shogird bo'lib ketgan. Endi o'sha Barchinoydan qo'shiq eshitamiz-a. Kayfiyatni ko'taramiz-a. Shunday qilamiz. Ketdik. Musofirdagini aytib bersangiz. Musofirdagini keyin aytamiz. Birinchi Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonovaga davom. Ketamiz. Davay. Ko'rinmaydi, ko'rinmaydi. Tanarda ochamiz deb. Qaytaring joyiga. Joyiga qaytaray. Bo'ldi. Bo'ldi. Azizlar, yana bir bor assalomu alaykum deyman azizlar. Sizlar bilan jonli efirda ko'rishib turganimdan xursandman. Mana bugun kecha kechqurun jonli efir qildik azizlar. Katta-katta blogerlarimiz keldilar ustozimizning xonadonlariga azizlar. Mana bugun blogerlarimiz bilan bir dasturxon boshida mana shunday kulishib, o'ynashib o'tirish baxti menga nasib ayladi azizlar. Bu men uchun albatta baxt. Azizlar, sizlardan negativ kutib qolmaymiz. Endi ustozimizni iltimoslari bilan bir qo'shiq bo'lsin dedilar. Hamma bir ovozda qo'shiq dedi. Azizlar, ovozim yetmasa negativ yozmang iltimos. To'g'risini aytaman, qo'shiq aytish bo'yicha biror joyda o'qimaganman. Bu o'zimni bor ovozim, faqat sozlanmagan ovozim, to'g'risi. Ketdik, boshlaymiz davom. Unda boshladik. Muhabbat ne desang ko'ngil ardog'im. Ishqning ko'chasida qizil yanog'im. She'r yozay desam g'oq titrar barmog'im. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Pinxona bu uchrashuvlar yodimda. Baxtdan rosa quvonganim yodimda. Ammo mangu qolmading-ku yonimda. Olislarda qolib ketdi muhabbat. Kimda xato, kimda ayib, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa noming dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayib, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa noming dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Rahmat. Qo'shiq uchun rahmat. Gripdan keyin ham shu qo'shiqmi? Ovozim olingan. Endi azizlar, hozir sumalakni o'sha dimlab qo'yilgan, ha? Biz hozir ochilish marosimini albatta video qilamiz. Videoda Avazbek us kanaliga birinchi bo'lsalaringiz, videoni birinchi ko'rasizlar. Ikkinchi Sohib Qur'on kanaliga deymiz. Kelinglar, bu yerda kanallarimiz ismini aytib o'taylik. Kim birinchi qo'ysa o'shandan ko'radi. Bo'ptimi? Sizning kanalda bo'ladi. Hurmatli obunachilar, o'tib ko'raverasizlar. Men aytmoqchi bo'lganim, hozir Davronbekni bitta kanalini silkasini tashlavoring, obunachilardan bitta iltimos qilaylik. Davronbek Namangan viloyatida, ya'ni vodiydan Samarqandga kelgan Bobojon us kanalini albatta shu blogger bo'laman, shu yo'nalishda yuraman deb o'sha elimga, xalqimga foydam tegaman degan. Bu yerda Avazbek Uzdan mana kanallarning silkasi tashlangan. Shu silka ustidan bitta bosib, mana Davronbek deb obuna bo'lib qo'yib, mana shuni bitta bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Azizlar, shu obuna bo'lgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Iltimos, endi meni xonadonimga har bir inson har xil niyatda keladi. Shu qolibdan kelguncha yaxshilik, yaxshilik va yana yaxshilik qilishni chin yurakdan xohlayman. Shu inson ham kanallari yurishib, jonli efirga ulanib, kanallari pulga ulansa, albatta Namangan viloyatida o'sha imkoniyati cheklangan, o'sha
imkoniyati cheklangan nogiron qizlar, yigitlar, ukalar, akalar albatta uylanaman desa murojaat qilishadi. Boramiz mana shu guruhimiz bilan borib, bir kunda to'ylarni o'tkazib kelamiz. Albatta bunda boquvchisini yo'qotgan ayollar ham kiradi. Sababga ko'ra eri o'lgan yo eridan ajrashgan, bolalari bilan qiynalib qolgan, ya'ni aka-ukalari yo'q, yoki aka-ukalari tashlab qo'yib qarovsiz qolganlarni ham Bobojon Uskanal albatta imkoni boricha qo'llab-quvvatlaydi. Bu ham bizning loyihaga kiradi. Shuning uchun do'stlar, hozir albatta yana Davronbekka nima qilamiz? Shu kanallariga albatta o'tinglar. Yo Avazbekda yo Davronbekda. Agar qaysilariga birinchi obuna bo'lsalaringiz, o'sha kanalda hozir Sumalakda ochilish marosimini video qilamizda, videosini qo'yamiz. Albatta bu kanallarda ham boshqa-boshqa videolarni, o'sha boshqacha tushgan joylarini albatta ko'ramiz. Sohib Qur'on kanali, şey nima edi, Sehrli dunyo hamda Barchinoy o'z kanallarida. Bobojon o'z kanali mayli qo'ymasin, shogirdlari bir ko'tarilib olsa bo'ldi. Davronbek, bitta iltimos qilamiz. Aynan vodiylik insonlardan, keyin voxaliklardan ham. Bir qo'llab olsa ajabmas, yaxshi bo'lib ketadi. Yana bir hammaga assalomu alaykum. Mana ismim Davronbek, boya yuqorida aytib o'tganimdek, albatta qo'llab-quvvatlab yuborsalaring juda ham yaxshi bo'lardi, ayniqsa vodiydagi do'stlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, hammalaring va bohodagilar ham jumladan qo'llab-quvvatlab yuborsalaring, qo'limizdan kelgancha yordam berib, Alloh qodir qilgancha harakat qilib, sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demay, xudo xolasa xizmatlaringda bo'lamiz. Shu partdeshkada bo'lasizlar degan umiddaman. Ustoz, men ham bitta gapirsam, mayli gapiring. Assalomu alaykum yangi kirganlarga. Bizlar shunaqa bizlarga ana murojaat kelib tushgan, vodiydan bitta murojaat kelib tushgan, Voxadan. Ustoz, hozir ko'ramiz, qani qaysi birlari 5 marta plus qo'yib yozsa, o'shansiga boramiz. Buxoro, Xorazmgami yoki Farg'ona Andijongami? Bo'lmasa vodiy deb yozishsa, voha deb yozishsin, shundan bilib olaylik. Plusda qanday ajratamiz? Albatta, ikkalasi ham endi boriladigan joyimizda, ustoz. Biz guruhimiz bilan albatta ikkita murojaatga borishimiz kerak. Buxoro bilan Xorazmga, aynan ikkala joyga. Bu tomondan Namangan, Farg'onaga borishimiz kerak. Agar sizlar vodiy deb o'sha 5 marta yozsalaringiz, yo 5 martadan ko'p yozsalaringiz, albatta yo Voxaga chiqib bu tomonga, ya'ni Xorazm, Buxoro. Buxoroga birinchi, keyin Xorazmga o'tamiz. Agar vodiyga deb yozsalaringiz, vodiyga, Namanganga, Farg'onaga o'tamiz. Qayta ko'rib chiqamiz uni. Endi bu narsani albatta ko'rib chiqamiz. Hozir plus belgilini bildiryapti, lekin vodiyga bitta, vodiyga ikkita, vodiyga uchta Voha deb bitta aytilyaptilar. Vodiyga deyaptilar. Loji boricha vodiyga boraylik. Vodiyga. Baya bu yerda Xorazm deyishyapti, Buxoro. 5 tadan o'tib ketdi. Voha. Menimcha vodiy ko'p ekan. Vodiy ko'p. Hozir bu yerda yozilsin. Yozilsin. Tugagandan keyin biz buni hisoblab chiqamiz. O'sha minutidan boshlab vodiyga, vohani hisoblab ko'ramizda. Albatta jamoamiz bilan birgalikda qor o'ynagani toqqa chiqqani emas. Vodiyga bo'lsa albatta qor o'ynagani bo'lamiz, lekin. Yo, murojaat bilan endi ega sog'ida qolib ketishda agar xohlasak, albatta Buxoro, Xorazmga. Yo, bu tomonda tog' bor, bu tomonda esa nima ko'l bor. Ikki tomon ham sovuq. Endi obunachilar bilan nima Xorazmga deyishyapti mana. Xorazmga deyish. Xorazm ko'payib ketdi, Xorazm. Vodiy ko'payib ketdi. Xorazmga deb yozingizlar muxlislar, iltimos. Vodiydagi muxlislarimiz Xorazm deb yozingizlar. Muxlislar bormi? Kelinglar, endi bitta fikrda hozir obunachilar fikrini aytdi. Ha. Endi o'zimiz ham mana shu yerda qo'l ko'taramiz. Vodiy. Vodiy. Ha, bitta. Ushkichi. Vodiy. Bitta odamdan bir bitta. Vodiy. Vodiy. Uchta bo'ldi-ya. Ha. Demak, Voha ham uchta. Endi Xorazmga davoy, Buxoroga.
Mayli. To'xtanglar. Ustoz nima desa shu mi? Ya doim shunday qilar. Ustoz nima desa shu mi? O'zaganmidilar? To'xtanglar. To'g'ri. Endi bu tengma-teng bo'ldi. Ustoz, to'g'ri, shunday. Siz nima desangiz shu, lekin endi bu tengma-teng bo'ldi. Albatta biz videoni obunachilarga qo'yamiz-da. Kuzatishlar uchun. Yozishda davom etdinglar, vodi. Xorazm, Buxoro, ya'ni Voha deb 3ta so'z yozsalaringiz, qaysi ko'p bo'lsa, biz o'sha tomonga yo'l olamiz. Lekin men to'g'risini aytaymiz, sizlar ham ichlaringizda aytishlaringizni aytishamiz. Aytamiz. Men vodiyga qiziqyapman, lekin Xorazm bilan Buxoroga borgim kelyapti. Nima degani? To'g'risini aytdim. Endi vodiyga ham borishga qiziqyapman, lekin Xorazm bilan Buxoroga birinchi borgim kelyapti, deyapman. Ustoz, sizlar ham aytinglar fikrlaringizni. Sizdan keyingi gapirish vodi, partishga qilinglar vodiga. Men ham gapirsam maylimi, bering mikrofonchani. Do'stlar, nima deysizlar? Biz 3 kunga birinchi Xorazm bilan Buxoroni ishlarini hal qilib kelib, keyin vodiyga borsak nima deysizlar? Yo, birinchi vodiyga borib. Yo, endi Buxoro yaqinda, Buxoro yaqin. Siz bunda o'zingizlar aytdinglar, vodiy ko'p bo'lsa vodiy. Hozir efir tugagandan keyin. Efir tugagandan keyin sanab ko'ramiz. Sanab chiqamiz hammasini. Keyingi videoda aytamiz qayerga borishimizni. Shunday. Hozir albatta sizlar efir qilaman desalaringiz, efir qilinglar. Bo'lmasa mana shu yerda xayrlashamizda sumalakni borib videoga olamiz. Bo'ladi. Shunday qilamiz. Maftunaxon, endi xayrlashamiz. Mayli, vodiyga deb padesha qilinglar. Yozaveringlar vodiyga deb yozaveringlar. Madina opa. Andijonlik ekan Madina opa. Juda ham xursand bo'ldim buni eshitib. Andijonga kelinglar deb shu opam. Ha, shu opam juda xursand. Ko'rishadi. Ha, vodiyga kelinglar deyapti, Andijonga deyapti. Men bu opam juda ham hurmat qilaman. Andijonga endi bizni Namanganga qarang. Xorazm bosib ketdi-yu. Andijon, Farg'ona bosib tashlaylar, Andijon, Andijon deb. Masalan, hozircha ey, sanaymiz. Sanaymiz. Vodiy deb Madina opa 100 ta yozib tashlayman opa. Bo'lmasa sanaymiz mana. Sanaymiz oxirda. Oxiridan hozir emasmi? Hozir to'xtang, efirda. Hozir efirni yopamiz. Efirni yopgandan keyin o'sha sanaymizda agar Xorazm bilan sizlar bosingizlar. Voha Xorazm bosingizlar. Madina opa, efir tugasa ham yozaveringlar, hisobga olinadi. Xohlasangiz faqat kommentariyaga ham yozsinlar, kommentariya ham hisob o'tadi. Bo'ldi. Ertagacha kommentariyani ham kutib qolamiz. Bo'pti. Ertaga yo indinga yo'lga chiqamiz. Balkim bugun kechqurungadir. Endi buni maslahat qilamiz. Do'stlar, endi osmalakni videoga olamiz. Albatta keyingi efirlarda sizlar bilan ko'rishguncha xayrlashamiz. Vaqtingiz salomat bo'linglar. Do'stlar, xudo xolasa obunachilarimiz ko'p kirmabdi-da bugun. Bo'lmasa bosib tashlayman. Vaqtingiz bir minut. Davronbek o'zga o'tdingizlar, Somalakni birinchisi shunda ushbu kanalda xudo xolasa ko'rayotasiz. Ha, Avazbekka o'tinglar. Endi kanalni yopamiz, turing. Madina opa, faqat vodiy deb yozinglar mana bu yerda. Do'stlar, xayr, keyingi efirlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Vodiy. Voha. Vodiy.